Hamaga salom do'stlar, sizlar bilan yana Hammabop TV kanali. Xo'sh, bugun do'stlar, bugungi darsligimizda qanday qilib sizlar bilan YouTube kanaliga, ya'ni YouTube kanal borlar qanday qilib xatosiz video yuklash haqida o'rganamiz do'stlar. Albatta, bu YouTube kanalda video yuklashda o'zini tartibi bor. Buning uchun biz hozirgi videomizda o'rganib olamiz. Ko'pchilik xato yuklab o'z videolarini ommaga chiqara olmaydi. Shuning uchun xatosiz bexato videoni yuklab kanalga va o'z obunachilariga yetkazishi mumkin do'stlar. Buning uchun bizdan uzoqlashmanglar. Biz albatta o'rgatishga harakat qilamiz YouTube sirlarini, hamma narsasini. Buning uchun bizga yangi ko'rayotgan bo'lsa kanalimizga obuna bo'lib va videomiz yoqayotgan bo'lsa like bosishni unutmanglar do'stlar. Qani bo'lmasa ketdik, videoni ko'raylik. Do'stlar, sizlarga kanalingiz uchun banner, avatar, introlar kerak bo'lsa, unda bizga murojaat qiling. Ya'ni Apsenadagi Hammabop TV kanal adminiga murojaat qiling. Blogerlarni esa o'zimizning ofitsial Telegram kanalimizga taklif qilib qolamiz. Bu kanalimizda sizlar YouTube kanalga qaribda qo'yotgan videolarimizni xabardor bo'lib borishingiz mumkin va foydali muzikalar, ya'ni avtor huquqisiz muzikalar to'plami va fontajlar, videolar va shunga o'xshash qiziqarli ma'lumotlar, kerakli programmalarni ko'rib borasiz do'stlar. Shuning uchun sizlarni osongina shu Telegram kanalimizga ham taklif qilib qolamiz. Va bu yerda gruppa chatimiz ham bor bizning. Mana ko'rganlaringizda yozishmalar gruppa chatda. Sizlar tushunmagan narsalaringizni bemalol so'rashingiz mumkin do'stlar. Gruppa chatlar va grupp Telegram kanalimizni biz videoni ostida qoldiramiz. O'sha yerdan o'tib bemalol a'zo bo'lishingiz mumkin do'stlar. Xo'sh do'stlar, birinchi navbatda qilinadigan ish YouTube kanalga, ya'ni to'g'ri bexato video dabayt qilish uchun, ya'ni YouTube kanalga video qo'shish uchun siz ko'pchilikda, men misol uchun bir narsani aytib o'tmoqchiman hozirgi videoda. Telefon orqali, ya'ni nima qiladi, ya'ni video qo'shadi telefon prilazenasi orqali. Ko'pchilik YouTube'da o'zini prilazenasi bor, o'sha prilazena orqali ko'pchilik yuklaydi videoni va ular ko'p narsadan foydalana ololmaydi. Shuning uchun bugun men sizlarga YouTube'ning o'zini, ya'ni saytdagi porno versiyadagi, to'liq versiyadagi saytni ichidan kirib yuklashni o'rgataman do'stlar. Albatta, buni xatosiz, hech qanday bir nimasiz, ya'ni to'g'ri yuklash uchun siz albatta YouTube'ning porno versiyasiga kirishingiz kerak. Telefon orqali yuklasangiz bo'ladi, faqat u ham porno versiyaga kirib yuklasangiz yaxshiroq telefon orqali. Lekin prilazenasidan ko'p narsadan foydalana bo'lmaydi. Shuning uchun sizlarga mana bunday qilib ko'rsataman va bu fonni yetadi albatta. Fonni yetsaga kirganingizda siz YouTube kanalda mana shu bo'limidan dabar videoga kirasiz. Va dabar videoga kirganingizdan so'ng siz mana bunday vivrit fayl yozishga degan so'z chiqib keladi. Va mana bu past qatorda открыть доступ, доступ по ссылке, ограниченный доступ, отложенный публикация. Sizga endi shunday holat chiqib keladi. Endi biz agar siz birdaniga kanalga hamma ko'rish uchun nima qilmoqchi bo'lsangiz, video yuklamoqchi bo'lsangiz, открыть доступ qilib yuklaysiz. Manzil orqali ko'rishni istasangiz, misol uchun birorta kishiga manzil o'sha videodan, ya'ni videoni kirganingizdan so'ng manzil orqali ko'rsa, uchun siz o'sha videoni yuklangandan keyin manzil beradi, o'sha manzilda kapravat qilib olib, ya'ni nusxa ko'chirib do'stlaringizga, tanishlaringizga jo'natsangiz o'sha orqali ko'riladi. Uchinchisi esa ограничение доступ. Bu ограничение qilingan, misol uchun ya'ni obunachilaringiz ko'riladi, ko'plar ko'rolmaydi bu narsani. To'rtinchisi отложенный публикация. Bu misol uchun
Bu narsa vreme, yani siz videonu hazır yüklep koyarsınız YouTube kanalda ve YouTube kanal onu kançadır YouTube sayet onu kançadır siz belgilegen vaxtge olmaga çıxaradı, yani kanalizdaki obunasilerizge çıxaradı. Bu vaxt ortali boladı bu narsa, şunun için atlajeni publikasiya deyiladı. Biz hazır bana sizlerden artkili dastur boyuta dagustaklanmış video. Kurganlarda tanlayamız videonu ve askeri tutulmasını bozamız. Ve bu yerde bana kurganlarda zazımız kaket aldı, yani poiz tutuladı ve bana bir de kança vremada şu zazımızda tutulaşı kursa tutuladı. Kim yıkıladın işimiz, biz bana bu katorları tutulup çıkarmız albette. Bu yerga kanalda nomi bo'ladi, ya'ni uzr kanal debman, videoni nomi bo'ladi. Aksiyaga esa siz o'zingiz kerakli bo'lgan manzillar yoki videoga bir tushuncha berib o'tib, shunday holatdagi video ekanligi haqida tushuncha berib o'tib, kanaldagi obunachilaringiz uchun tushuntirib o'tasiz aksiyada. Mana bu tegi degan söz, bu misol uchun şu videodaki nomda siz bergan nomlarni tek qilib misol uchun qo'yasiz. Bu yerda tek degani misol uchun bu videoni ommaga chiqarganingizdan keyin o'sha YouTube kanal orqali, ya'ni YouTube sayt orqali birorta kishi qidirsa, siz mana shu tekka nima deb yozgan bo'lsangiz, ana shu orqali ularga paydo bo'ladi. Shuning uchun tek, ya'ni hashtag orqali tek deyiladi. Xo'sh, keyin bu yerda mana bu qatorda добавить playlist bor. Bu playlistga misol uchun siz belgilaysiz, qanaqa playlistga kiritishingiz uchun. Sochi hammasini, hamma yuklagan videolarni bitta playlistga joylashingizdan yoki sazdat novi playlist qilib, yana nom berib birorta playlist ochishingiz mumkin. Endi bu siz o'zingiz xohishingiz, misol uchun keyingi qilinadigan ish. Xo'sh, keyingi qilinadigan ish mana bu yerda aytayapti, YouTube kanalingiz uchun rasm qo'ymoqchi bo'lsangiz, ya'ni značok qo'ymoqchi bo'lsangiz, mana bu yerdan kiritib, o'sha YouTube kanalingiz videosiga obloshka qo'yasiz va bu yerda aytib o'tyapti, maksimal razmer fayl 2 MB deyapti va JPG, GIF, BMF va PNG formatda, razmeri 1280x720 razmer bo'ladi. Xo'sh, keyin bu yerda perevod degan joyi bor. Misol uchun siz o'sha qo'yotgan videoingizda gapiradigan holatlar bo'lsa, xuddi mana shu holatda va shuni ruslar ham ko'rmoqchi bo'lganga o'sha perevod qilib ko'rsatadigan yo'li bor. Mana bu yerda rus perevod i исходный язык, siz tanlagan tilda tanlaysizda, videoda qanaqa tilda gapirilgan bo'lsa va uni yazik perevod degan joyi turiladi, perevod qilgan joyi. Xo'sh, keyingi bo'lim rashtri nastroyka. Bu yerda ya'ni asosiy qiladigan ishingiz, asosiy ko'proq mana shu yerda ham ko'p ish qilinadi. Bu yerda misol uchun mana bu yerdan videoingizni kategoriyasi qo'yiladi. Siz qo'yotgan video nima bo'lishi mumkin? Film bo'lishi mumkin, yoki kulguli holat, yumor bo'lishi mumkin, yoki hobby stil bo'lishi mumkin, образование chiqib shunga o'xshash, yoki sport yo'nalishi bo'yicha, musiqa yo'nalishi bo'yicha shunga o'xshashni qanaqa kategoriyada ekanligini belgilaysiz va mana bu yerda kommentariyani xohlasangiz o'chirib qo'yishingiz mumkin, xohlasangiz yoqib qo'yishingiz mumkin. Xo'sh, bu yerda разрешит пользователь просмотр рейтинг пользователями обнаружения рейтинга косат прошлыми днями. Вама на бир асоциима на купчале сорел ванарса авторские хоко, яни лицензион и права совместные. Яни си споредкен видео даке музыкане канака права га, яни лицензия га мосе канлигини бигулес. Мусочен стандартни лицензия
YouTube'da özgürlük içindedik müzikalar kuruşu mümkün. Yok ki Creative Commons ukazan avtorsi, yani uşa avtor hukuku berilgan, yani şunda holat takib ki bu sizlarga hozir qanday tushuntirsam bo'ladi bu funksiyani. Ular ko'rsatgan litsenziyasini ana shu litsenziya orqali ekanligini belgilaysiz va ularni litsenziyasini ham kiritishingiz kerak. O'sha ya'ni o'sha qo'yotgan muzikangiz o'sha litsenziyadan o'tgan bo'lishi kerak. Agar tushuntira olgan bo'lsam, shunaqa bu. Keyin deda причина Subtitrov deyapti, ya'ni biz sizlarga eta kontent nikoga ne translyatsiya amerikancha tilini hech qanaqa kanallarga bermagan bu deyapti. Yoki federalni agentstva chiqib polnometrajni video eta kontent yavlyatsiya deyapti. Va asosiysi hech qanday kanallarga bermagan narsani tushuntirib o'tyapti sizlarga. Shuni belgilaysiz. Xo'sh, yergani bu pritsinadan belgilamasangiz ham bo'ladi, agar maqsad keyin shunday videolar bo'ladiki, ya'ni 18 plus, 18 yoshdan yuqorilar ko'rishi ekanlik huquqi qo'yilgan videolar bo'lishi mumkin. O'shanday videolarda aynan siz ograничение по возраст degan tichkasini qo'yishingiz kerak. Bo'lmasa, sizni videongizga qanaqa jalba tushadi. Shuning uchun jalba tushmaslik uchun mana shu ograничение по возраст belgisini tichkasini qo'yasiz bo'lsa. Xo'sh, keyin content manager'ga заявляется от контент deyapti. Вы это видео есть про прямой рекламы или продакт. Ya'ni siz shu videoga reklama va produkt, ya'ni sotuvga qo'yiladigan narsalar qo'ygansiz yo qo'ymagansiz, shuni belgilaysiz. Xo'sh, yana nima qolyapti? Bu yerda mana statistika video pokazuje всем статистика настроения просмотра видео. Hammaga ko'rsatish mumkin deyapti bu yerda. Просмотр видео статистикасини deyapti. Chiqib, shu narsalar sizga asosiy kerakli narsalar. Bu yerda endi boshqa narsa qolmadi va siz mana bu holatdagi narsalarni tushungan bo'lsangiz kerak, ya'ni upgrade dastur, dastur qo'shilgi, dasturchani, ograничение dastur. Qisqasi endi siz bularni to'g'irlab chiqqaningizdan keyin sizga mana bu yuqoridagi zagruzka bo'lgandan keyin va keyin siz mana bu upload so'zini bossangiz уже kanalingizdagi obunachilaringizga videolar ko'rinadi do'stlar. Asl videomiz ham shunday ham uzun bo'lib qoldi do'stlar. Video qamiz albatta like bosishni unutmanglar va bizni kuzatayotgan, eng kuzatayotganlar bo'lsa kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar do'stlar. Hali oldinda juda foydali va qiziq bo'lgan videolar sizlarni kutmoqda do'stlar. Albatta va'da beraman, shunday videolar chiqarishga. Hammaga rahmat, hammaga omad.